Bir emas, ikkita avtomobil, Ford Mustang. Qanday qilib ham uy xarid qilish, ham qimmatbaho avtomobillar egasiga aylanish mumkin? Hozir shu savolga javob qaytaramiz. Do'rmon saroyi loyihasi o'zining navbatdagi yangi bloki qurilishiga start berdi. Eng asosiysi, narxlar 1 metr kvadrat uchun 7 million 490 ming so'mdan etib belgilanganiga nima deysiz? Ayni paytda siz uy xarid qiladigan bo'lsangiz, ushbu ikki avtomobildan tashqari 5 ta iPhone 15 Pro Max, 15 ta sovutgich va sayohat uchun qator yo'llanmalar egasiga aylanishingiz mumkin. Aksiya doirasida e'lon qilingan shartlardan foydalanib qolish uchun hoziroq qo'ng'iroq qiling va imkoniyatlardan foydalaning. 2,7 gektar hududni egallagan, o'zining qator imkoniyatlari, avtoturargohi, maktabi, bog'chasiga ega bo'lgan, birinchi qavati savdo va xizmat ko'rsatish shoxobchalari etib belgilangan manzildan uy xarid qilsangiz, kelajakda biz va oilamiz sizning qo'shningiz bo'lamiz. Do'rmon saroyi siz uchun eksklyuziv deb baholanayotgan imkoniyatlardan foydalanib, boshpanali bo'ling.